Avvalambor assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan men Doston Shuhratovich. Ovoz yaxshi yozilmayotgan bo'lishi mumkin. Mashinada shovqin borligi uchun shunaqa. Xullas bugun nechinchi chislo? Adashmasam 16-chi. 16-chi chislo 2022-yil 6-oy. Mana shu yerda mana yozilib turibdi. 17:14. Biz soat 10 da Oliy sudga kelganimizdan biri Abedgacha Oliy sudda kutib o'tirdik. Mana Oliy sudda sudim bor edi bugun. Chaqirishuvdi telefon qilib, o'tgan jumada telefon qildi, bo'ldi, net nomerdan o'zingizning tumaningizga boring, sud bo'ladi deyishuvdi. Men o'zimning tumanimdagi onlayn sudga bormayman. Men sudga o'zim qatnashmoqchiman. Sud sudday bo'lsin. Dedim-da, toy-toyday bo'lsin dedi-ku. Sud sudga o'xshasin dedim. Men imoda, Zoom'da ko'rib gaplashib sud qilmayman dedim. Keyin, xo'p bo'lmasa keyingi payshanba vaqtingiz qanaqa deyishdi, vaqtim bor. Mana payshanba kuni keldim, vaqtim bor dedim-da, keldim. Qarasam, bu yerda meni chaqirgan odam o'zi ham yo'q. Mendan boshqa bu yerda kutib o'tirgan odamlar bugun sudimiz bo'lish kerak deb qaytib ketayotgan odamlar ham bor. Bugun bo'lish kerak edi sudimiz, lekin bo'lmadi deb qaytib ketib turgan odamlar bor. Men bitta emasman. Bilmayman endi bizani Toshkentga kelib ketish xarajatimizni kim qoplaydi? Xorazmdan keldik biz mana, abet qildik, vaqt yo'qotdik. Kecha soat 10 dami yo'lga chiqdik, 9 dami yo'lga chiqdik Xorazmdan. Mana taksi odam. Shu uspet qilib kelishim kerak deb taksini ushab, mana yonimda Islom bor. Ikkalamiz keldik. Kutdik, hech kim yo'q. Bizani chaqirgan ham boshqa ham sud qiladigan odam yo'q. Qaytib ketyapmiz mana hozir. Если что, meni chaqirgan odam kelib qolsa dedim-da, pasport kopiyamni tashab, 2 ta nomer yozdim. Tepasiga bitta, pastiga bitta. Ishim mabodo ishlamay qolsa bittasi yana bittasiga aloqaga chiqasizlar deb. Men hozir 17 yo necha bo'ldi dedim. Soat 5 dan oshdi. Haligacha menga telefon bo'lgani ham yo'q. Bosh, sen kimsan? Nima qilib yuribsan? O'zi sen qaysi pulga kelding? Balki qarz olib kelgandirsan Toshkentga. Deydigan hech kim yo'q, sen bilan hech kimning ishi yo'q, chaqirganda chaqirib olib, sud qiladigan odam yo'q, bilmayman men. Ro'yxatni beringlar, balki ro'yxatda bordir, men qarayla desam, ma'muriy sudlar bo'yicha, huquq buzarliklar bo'yicha spiska bizda turmaydi, dedilar. O'sha qabulxonami qayerdadir. Bilmayman endi nima qilamiz? Oliy suddan javob kutib qolamiz, iloji bo'lsa agar javob berib yuboringlar. Telefon qo'yinglar mabodo 99lik 413 26 92 mana nomerim. Bemalol kameralaringizni ham tekshirishinglar mumkin. Soat 10 dan keyingi kameralaringizni o'sha joyga borganmiz. Kutib o'tirib, bezor bo'lib qaytib ketganmiz. O'sha aytgan nomerim. Bemalol aloqaga chiqib, endi qachon sud bo'lishini aytishinglar mumkin. Nima deyishga ham hayronman sizlarga. 1 million tuda, 1 million suda deb mana hozir taksi aytib turibdi. 2 millionga tushgan ekanman, men hozir bildim. Taksi puli. Vaziyatga oydinlik kiritamiz degan umiddaman. Oliy suddan javob kutamiz. Mana isboti, Toshkentdan qaytyapmiz. Sirdaryoga keldik. Lampam barbod dedi. Yo'ni, yiyib o'tir. Hozir shofir akamiz aytdilar. Oliy sud shunday bo'lgandan keyin boshqasidan nimani kutish mumkin dedilar. Hurmatli kuzatuvchilar, sizlar qanaqa fikrdasizlar?